Ey nervini aka zapal bo'ldi. Chakayotgan ekansiz. Qayerdan kelding sen, sovuq? Shu dedimmi? Adam bilib qolishlaridan qo'rqmaysizmi? Bo'pti, nima qilib beray hozir? Bo'yin futdan bo'yin yeyman. Uyda ovqat bor-u. Adam bilib qolishlaridan qo'rqmaysizmi? Bo'pti, yur. Qo'rqasan, ha, qo'rqasan. Sen masjidda tur, men o'zim olib chiqaman. O'zim tanlayman men hammasini. Bo'g'ib o'ldirib qo'ysang, bunaqa ukani. Aka, menga bitta kattasidan sochni qilib. Aka, menga bir ikkita narsani qo'shmas ekansiz. Nimalar qo'shmayman aka? Piyoz, bodring, pomidor, go'sht ham qo'shmang, ani allergiyam bor, ichimda ham jig'ilon qaynaydi. A nonni o'zi qoladi-yu unda. Yemayman, ha? Adam bilar keladi, chakishingiz bu. Kel, mana shu aytganday qilib bering, aka. Bo'ldi, bo'ldi, aka, xo'p, tushundim. Oh, oh, oh. Shu bola yo'q mana ichida. O'zing shunaqa aytding-ku. Mana buni yeymanmi? Mana shuni yeysan endi. Adam bilar keladi, chakishingiz bu. Bo'pti, o'tir, o'tir. Ma, mana shuni ye. Zo'r ekan, mazasi. Bich. Заработан потом и кровью. Ey nervini aka 5. Aka, nima qazib olman o'zim bu yerda? O'zingga go'r qazyapsan, ko'maman masjidga seni. Oy, bitta shu lez ishlatganim shu ko'm tishib yurasizmi? Men soqolimga ishlatardim u lezvani. Sani soqoling turibdi-yu. Yugurma bu yoqqa. Bosma chumolini. Bitta o'lsa o'libdi. Mana shular mehnat qiladi. Sanga o'xshagan tekinxo'r emas, akasini puliga yashaydigan. San hali sigaret olib kelib ber deysan-u? Chumolni olib kelib beradi senga. Bich. Aka, mana mana shu tog'larning orasida qiz bilan aylanib yurganingizda falashning salfetga bo'lmasa keyin nima qilasiz? Tushunmadim. San bola. Yo, ani oyoq kiyim loy bo'ladi deyman deb baribir. San bitta gap bordi. Lekin bu yerda zo'r ekan, menga yoqdi. Masjidda yashaysan endi, tashlab ketaman shu yerga seni. Tashlab keturayman, men tog'lar orasida o'zim yo'lim o'zim topa olaman. Mana topib olasan. Mana mana. Ovozingga sani bola bo'lgan. Ukajonim, kecha Google'dan telefonimni olib nimalar ko'rding? U Google'larmi? Yulduz Usmonovani yangi ashulasi chiqdi. Aytib beraymi? San tojiki maydonam. Man tojiki maydonam. San tojik mana shunaqa ashulasi chiqdi. O'shani eshitdim. O'sha ashula eshitdingmi? 10 minutlik kinolarni kim ko'rdi? Google istoriyasini udalit qilmabsan-ku. Aytuvdim-a, senda bitta gap bor deb. Aka!